Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzor qisqagina bo'ladi. Yunusobod tumani Rabochiy gorodok, Batumskiyda 3-6 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. Yangi obyektimizni remontlari oxiriga yetib qoldi. Xudo xolisa 1 hafta 10 kunlik uzoq bilan ishi bor. Shuna bo'lsa ham predvarительный video obzorni qo'yamiz. Mana imoratimizning ko'rinishi. 3-ta uyvindan iborat podvol, 1-chi va 2-chi qavat, 6-ta xona, 5-ta sanuzel bor. Uglovoy tushgan uy. Binoning umumiy kvadraturasi 450 kvadrat metr. Bu joyda darvoza xona. 3-ta mashina sig'adiganlik joyi bor. Shunaqa chiroyli fontanni o'rnatilgan. Bu joyda navest tegida tapchan uchun joy. Zelenoy zonaga ajratilgan joyi. Bu joyda letni kuxya. Bu joyda terrasa. Mustahkam, juda ham chiroyli qurilib bitayotgan uy. Xudo xolasa, polni video obzorini qo'yamiz. Uyga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol kelib ko'rishingiz mumkin. Telefon raqamimiz 99856780. Bu joyda terrasa joylashgan. Bu atrof ko'rinishi. Yozgi paytlari shu joylarga stol qo'yib, maza qilib dam olib o'tiradigan joy.